Yigit kishiga 40 hunar ham oz. Asli harbiy bo'lishni orzu qilgan yurtdoshimiz karantin davrida ajoyib ixtiroga qo'l urdi. Ya'ni u qishloq sharoitida yuk tashishga mo'ljallangan velomashinani yaratdi. Biroq qahramonimiz mazkur natija bilan to'xtab qolmoqchi emas, u eski transport vositasini ixcham traktorga aylantirmoqchi. Qanday qilib deysizmi? Unda navbatdagi lavhamizni diqqat bilan tomosha qiling. Pasargomlik 7 sinf o'quvchisi Muhammad Azizov Damas ehtiyot qismlaridan velomashina yaratdi. U bir qarashda oddiy avtomobilga o'xshaydi. Korpus, to'rtta g'ildirak, rul va hatto yukxonasi ham bor. To'g'ri, ushbu mashinaning motori yo'q, lekin motor vazifasini velosiped pedallari hamda uzaytirish tuzilmasi amalga oshiradi. Damasni rulli kolonkasi, amortizator, keyin velida boloni, keyin pedal, keyin velik apparatlari Кен я садик шуни, дуконга бориб юк ортиб олиб келиш учун. Muhammad Azizov tuman markazidan unchalik uzoq bo'lmagan Zangiboy mahallasida asli hunarmandlar oilasida tug'ilgan. Shu bois u bolaligidan duradgorlik va ustachilikka mehr qo'ydi. Hozir ham karantin davom etayotgan bo'lsa-da Muhammadning zerikishga vaqti yo'q. Velomashinadan so'ng unda qo'lbola kichik traktor yasash g'oyasi tug'ildi. Buning uchun otasiga eski Moskvich avtomobilini topish zarurligini tushuntirdi. Mayda joylarga katta traktor kirmaydi, shu maydaroq bir eni yo 1.40 bo'ladi. Shu mayda joylarga kirib, shu haydab qulay bo'ladi. Shu katta traktor kirmagan joyga u kirib haydab chiqadi, ham maydalab daraxtlar tagigacha olib ketadi. Endi nima desam, bu internetga kirib ko'p narsalarni ko'rgandan keyin bular so'ra shunaqa yasak bo'ladimi? Bo'ladi. O'lli, kaushli bo'ladi, turpoq o'rtadigan ham pastgina odamlar yeriga yerini o'diradigan. Aslida bu faqat haydab yurish emas, foydalanish, elga xizmat qiladigan bitta traktorcha yasab berish niyatda. Endi Moskvich olib berish, shuni tuzamiz edi, o'lay-o'lay boshqa narsa aytmaydim. Eng yaxshi Moskvich kuchliroq. Shu narsaga kuch yetadigan mana qillik. Qahramonimiz o'rta maktabni tugatgandan so'ng harbiylikni tanlamoqchi. Innovatsion g'oyalarini esa parallel ravishda rivojlantirish niyatida.